İmam Tirmizi rahmetullahi aleyh birinci babı kilitlediler namaz hakkında. Babı maca afit taglisi bil fecri. Bamdat'ta karanlıkta okuş diyen babı kilitledi. Bamdat vakti kirgen, lakin karanlık hali. Yaş fikir yok. Birinci babı. İkinci babda babı maca afil isfar bil fecri. İkinci bab, aynen şunu karama karşısı dedi bab, bu bamdat'ta yarıştırıp okuş diyen bab böyle. Umumiy kitoblarimizda olganingizda bizda namozlarni vaqtini tayinlagandan keyin masalan aytadi bomdodning vaqti tong otish bilan kiradi deydi. Bu muttafaq alayh masala, hamma ittifoqlik qilgan bunga. Ya'ni tong otdi, ya'ni og'iz bekitilgan vaqt bo'ldi, bomdod vaqti kirdi. Keyin qachon chiqib ketadi desa, quyosh chiqqanda chiqadi vaqti deydi. Şu ortada bir yarım saat, iki saat var, şu bomdat vakti bular. Namazda bu umumi vaktiden taşkarı ki müstahab vaktileri yan bular. Şu vakti okuyan yaşırak diyen vaktileri bular. O şey bizim mezhepte yaşırak diyen de yarıştırıp okuşta itiler. Yarıştırıp okusa bomdat yaşırak diyorlar. Şimdi dengarada yırtara okuyuş gereken dese biz kitoblarda bilgan haligi yorishtirib o'qish kerak degan gapga teskari gap bo'lib qolyapti degan gap uchun o'qimoqchiman. Xo'p. Kitobni shorihlari aytadilarki, birinchidan shuni bilingki, haqiqiy fazilat, namozning haqiqiy fazilati namozning vaqtini avvalida bo'ladi. Namaz vakti kirişi bilen faziletli vakti şu uzun. Bu namazlı vakti kirgen zahat ya okuş gerek diyen gapni faziletli ekerliğe hiç kandı daril kiltirişke hacat yok. Çünkü vakti dahil buluşu bilen, namazlı vakti kirişi bilen Allah Ta'ala'nın bendeleri tamamen namazda oku diyen buyruğu geledi. Demek ki şunu ben de kazakladım. Namozda vaqt kirgan zahoti yo namozni o'qish kerak degan gapni taqozo qiladi. Chunki amr kelgandan keyin, buyruq kelgandan keyin bandani farmonbardorligi shu yerda o'sha zahoti buyruqqa amal qilish kerak. Nimaga zahoti qilyapsan deydi-ku masalan. Buyurgan zahoti yo'q, buyurilgan zahoti yo'q, amrga bajo qilishlik bu bandalikni bandalik taqozo qiladigan narsa o'zi shu. Itoat. Endi istafasında fazilet namazını vakti kirgen zahatı ya buladı o zaman. Mager bu fazilet ikinci vakti karab kuçadı mı ya uşa onunla da turu uğradı mı da ihtilab var. Şu deneyim vakti kirgen zahatı ya fazilet buldu. Bu fazilet sen naraka sürülüşüye mümkün mü? Ya uşa onunla da turu uğradı mı? Bu tamamdaki vaktiler bir fazilet vakti buladı mı? Bunda ihtilab var. Üçte imamlarga taklit qilganlar, üçte imamdan murad İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed ibn Hanbal. Yani bizim mezhepten başka mezheptegilerde hemen imamlarga ergashgan adamlar aytishadi ki, yo'q dedi. Vaqtning fazilati yil bo'yi har qanaqangi vaqtda, har qanaqangi holatda ham namozni avvalda turaveradi. Hech qanaqa qimmati bo'lmaydi u fazilat dedi. Lekin Hanafilar, ya'ni biz aytamiz ki, üçte suratta, üçte halette namaz hallarının hakkı, namazının hakkı ve vaktinin sebebinden üç kul halde istihasında namaz hallarının hakkı, namazının hakkı ve vaktinin takazasına göre fazilet namazını evvelgiden nararaka koçup utalı deyimiz. Doğru, fazilet birinci vakti. Lekin bazı holatlarda bu fazilat keyinroq holatga ko'chadi deymiz. Ular hech qachon ko'chmaydi. Hamisha bomdodda vaqti kirdim o'qish kerak deyishadi ular. Har boshqa namozlarda vaqtim kirgan zahoti o'qish kerak. Aqabaqa turavermaydi deydi. Bir zarurat bo'lib qolib tursa boshqa masala, lekin mana shu tomon fazilatliroq deyishga hech kim haqqi yo'q deymiz. Biz aytamiz, yo'q. Fazilat avvalda bo'ladi, lekin gohida fazilat sal naraqqa ko'chadi deymiz. Yo namozxonning haqqi, yo namozni haqqi, yo vaqtning haqqi sababidan. Namozxonlarning haqqiga kelayligini birinchisi. Namozxonlarning vaqtiga binoan
fazilat avvalgi vaqtdan keyinroq vaqtga ko'chadi. Chunki avvalgi vaqtning fazilati Alloh taoloning haqqi, keyingi vaqtning fazilati esa bandaning haqqi. Vaqtiki ikkovi haq bir-biriga mutaorid bo'lib qarama-qarshi kelib qolsa, bandalarning haqqini rioya qilish kerak bo'ladi. Ya'ni bu tushunmadim bu gapda. Ya'ni namozni vaqti kirgan zahoti yo'q o'qi degan gap haq bu Alloh taoloning haqqi. Lekin bandani haqqi shuki, sal bir soat turib takbir aytsangiz, biz ham dangasa bizga o'xshaganlar ham yetib kirardi deydi u bandani haqqi. Shetda ikkita haq bir-biriga qarama-qarshi kelib qolyapti. Alloh aytyapti, vaqti kirishi bilan o'qi deyapti. Banda aytyapti, sal kiroq o'qsin, biz ham kiraylik, har namoz vaqti chiqayotgani yo'q-ku deyapti. Ikkita haq bir-biriga qarama-qarshi kelib qoldi. Xo'p, shunda kimda haqqini rioya qilish kerak? Alloh aytirib turib, erta o'qiylikmi? Yo banda aytirib turib, sal kichroq o'qiylikmi desa, bandaning haqqini rioya qilmaydi. Chunki banda muhtoj, Xudoning esa ehtiyoji yo'q hech narsaga. Ishi tegibdi, boy bilan kambag'al kelsa, ehsonni kambag'alga qilasiz-da. Banda kambag'al. Alloh taolo esa hojati yo'q, deydi. Mana shu sababidan Hanafiylar aytadiki, umumiy holatlarda, endi doimiy holatlar, oddiy holatlarimizda namozni bomdod namozini yorishtirib o'qish yaxshi deyishadi. Yil bo'yi. Chunki bunda bandalarning holatlarini rioya qilyapmiz-da. Ammo Ramazonda va Haramayni Sharifayinda namozni qorong'ilikda o'qish afzal bo'ladi deydi. Bu Ramazonda va Haramayinda. Chunki u yerda maslahat shuni taqozo qiladiki, odamlar Ramazonda hamma saharlik vaqtida bedor bo'lgan. Boshqa paytda namoz o'qimaydigan ham uyg'ondi. Namoz ham erta kunda uyg'ongan edi. Bas namozni bomdodni yorishtirgungacha kechiktiramiz desek, yo odamlar o'zi namozni o'qib turib uxlab yoradi, yo namozni o'qimasdan turib uxlab bir pas turib o'qiyman deb namozni qazo ham qiladi. Xullas yo odamlardan namoz xuldan chiqib ketadi yo jamoat xuldan chiqib ketadi. Har doim vaqtida o'qiymiz yorishtirib desek, masalan, soat 5 ta o'qiymiz desek hozir. Haramayni Sharifayni fazilatini olaman deb odamlar kechasi yetib kelgan bo'ladi. Tahajjud o'qiyman deb. Ularga ham shuni taqozo qilib tezda o'qish kerak bomdodda. Kirib dam olaylik, kechasidan bir o'rinda tavofga ovora bo'lgan, charchagan, namoz vaqti bo'lsa o'qisa edi, kirib dam olardi deydi. Xullas mana shularni rioya qilib subhi sodiq bo'lishi bilan ozginagina tahorat qilishlikka vaqt berish kerak-ku, bomdodda o'qib berish kerak. Xullas, qayerda bandalarning haqlari namozni sal kechroq o'qishligini taqozo qilib turgan bo'lsa, o'shanda biz namozni kech o'qishni yaxshi deymiz. Qayerdaki bandaning haqqi avvalida o'qib bersin vaqti kirishi bilan desa, aytamizki, "Ha, bu yerda ikkita fazilat jamlandi" deymiz. Xudo ham erta o'qiyapti, banda ham erta o'qiyapti. Nur ustiga nur darro o'qib berish kerak keyin Ramazon vaqtida deya. Bu namozxonlarning haqqi tufayli fazilat orqaga ko'chadi degan gapga misol bu. Namoz o'qib turganlar kechroq o'qib bersa deganligi uchun orqaga suryapti. Ikkinchisi, namozni haqqi uchun ham kechiktirsa bo'ladi. Bunga nimani misol qilasiz? Bunga bittagina asrda misol qilish mumkin. Hanafiylarning nazarida umuman olganingizda asr namozini kechiktirib o'qish yaxshi bo'ladi. Shuning uchunki asrdan keyin nafil o'qiy olmay qoladi-da. Bemalol nafil o'qishlikka, ko'proq nafil o'qishlikka imkon berishligimiz nimani taqozo qiladi? Sal asrni kechroq o'qiylik. Bemalol nafil o'qiymadigan odam o'qiyorar. Asrdan keyin erta o'qib olsak, shomgacha qancha vaqt bor-u, endi nafil namoz o'qiy olmay qoladi odamlar. Namozdan mahrum bo'lib qoladi. Demak, asr vaqti bo'lishi bilan masjidga kelib o'tirgan odamlar nafil namoz o'qib turaverish kerak. Ularga xullas nafil o'qishlik uchun biz imkon berishimiz kerak. Agar vaqti bo'lgan zahoti yo asrni o'qib beradigan bo'lsa, shuncha odam mahrum bo'lib qoladi nafil o'qishdan. Xullas, namoz sababidan ham fazilat sal orqaga suriladi degan gapga shu misol bo'ladi. Namozxonda uchun ham surilishiga bomdod misol bo'ldi. Namoz uchun fazilat orqaga suriladigan asr misol bo'ladi. Zero asr degan gapni mazmuni ham o'zi siqish degani. Siqib qo'y. Namozni keng tashab qo'ymaslik kerak asrda. Sal siqish kerak vaqtini degan gapda taqozo qiladi. So'zma-so'z tarjimasi ham. Lekin kechiktirib o'qish degani quyosh botib turganda o'qisin degani emas.
Yana juda aytib ketyapti, ilm bo'lib qoladi. Asr namozini o'qish makruh bo'ladigan joy bo'ladi. Qachon bo'ladi? Desa, ilmiy hisob-kitoblar bilan aytganda quyosh botishiga 3 daraja qolganda makruh vaqt boshlanadi. Quyosh botishiga 3 gradus qolganda. Xo'p, 3 gradus qolgan masalan aytaylikki, 7 da quyosh botadi desak, shundan 3 gradus oldin to'xtatish kerak namozni. Gradus qancha bo'ladi? Gradusda eng kam bo'lgan vaqti 4 minut bo'ladi. 3 gradus bo'lsa 12 minut oldi. Ya'ni quyosh botishidan 12 minut oldin makruh vaqt boshlangan bo'ladi. Hozir mana shu kunlarimizda 1 gradusimiz 5,5 minut. Cho'zilaveradi-da, u quyosh nimaga kelganda, u kun uzayganda yozga borib 7 minut ham bo'lib ketadi bitta darajamiz. Shunda quyosh botishidan 21 minut oldin, deylik 7 minutdan bo'lganda makruh vaqt boshlanadi. O'sha vaqtga bormasdan turib sal beroqda o'qisa asrda bo'laveradi. Shunaqa kechiktirish kerakki, makruh vaqtga ham bormasin, lekin nafl namoz o'qiyman degan odam bemalol naflni o'qitaversin. Xo'p. Vaqtning vaqt haqqi tufaylik, ya'ni vaqtni e'tiborga olib turib, namozni avvalida o'qish yaxshi emas, balki keyinroq o'qish yaxshi degan gapga nima misol bo'ladi desa, unga peshin namozi misol bo'ladi. Quyosh rasa qizigan vaqtida jahannam qizigan bo'ladi. O'shaning uchun sizlar peshinda sovutinglar deganlar payg'ambarimizga. Peshinda sovutinglar. Ya'ni 12:30 da masalan peshinda vaqti kerak emas, eng quyosh qizigan vaqt bo'lsa, sovutish kerak. Hamisha qishin yozni birda o'qursa bo'lmaydi. Qishda ertaroq o'qsin, chunki havo salqin bo'ladi. Yozda rasa havo isib ketgan vaqtida odamlar issiqda bir uxlab tursa-da ham jamoat bo'lsa-da deydigan holat bo'lish kerak. Soat 3:00 da ham o'qsa bo'laveradi. Bu namoz haqqi tufayli kechiktirish mumkingan misol. Xulosai kalom shuki, mazkur 3 ta haqq tufayli namozxonning haqqi, namozni haqqi, vaqtning haqqi tufayli fazilat avvalgi vaqtdan keyingi vaqtga birozgina cho'ziladi deydilar. Ammo qayerdagi bu haqlar mutaoriz bo'lmasa, bu haqlar bir-biri bilan qarama-qarshi kelmasa, avvalgi vaqtida o'qishlik yaxshi deymiz namozni. Bundan keyin bilingki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning fi'li hadislari, fi'li hadisda biroq o'zlari bajargan ishlari va qavli hadis deyiladi, aytgan muborak so'zlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning fi'li hadislari, bajargan ishlari ko'rsangiz kitobda hamisha bomdod namozini qorong'ida o'qiganlar degan gapga dalolat qiladi. Ali masalalarni bilib olganimizdan keyin buni tushunish oson bo'ladi endi. Nimaga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Masjid Nabaviyda hamisha qorong'ida bomdod o'qiganlar? Ikkinchi bobda esa o'zlarining muborak so'zlari turibdi. Unda bomdodni kechroq yorishtirib o'qishga buyuryaptilar. Fi'llari bilan so'zlari qarama-qarshi kelyapti. Unda aytyaptilarki, yorishtirib o'qsalaring savob ko'p bo'ladi, deyaptilar. Yorishtirib o'qisa savob nimani evaziga ko'p bo'ladi desa, ulamolar aytadiki, jamoat ko'payganiga savob ko'p bo'ladi. Qancha ko'p jamoat bo'lsa, ajr savob shuncha ko'p bo'ladi. Lekin biz aytgan bu rivoyatlarda, ya'ni qorong'ida o'qishlari bilan lekin yorishtirib o'qinglar degan gaplarda hech bir-biriga qarama-qarshilik yo'q. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qorong'ida o'qiganliklari Allohning haqqi bilan bandaning haqqi qorong'ida o'qishlikni taqozo qilib turgan holatga misol bo'ladi. Ammo yorishtirib o'qinglar degan gaplari bandaning haqqi uchun yorishtirib o'qish kerak degan gapga misol bo'ladi. Ona hazrat sollallohu alayhi vasallamning muborak ahdlarida, zamonlarida Madina Munavvarada Masjidi Nabaviydan tashqari payg'ambar sollallohu o'zlarining masjidlaridan tashqari yana 9 ta masjid bo'lgan ekan. Masjidi Nabaviyda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mas'ala so'rashlik uchun odamlar kelar ekan. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni nurlik majlislardan payiz olishlik uchun kelar ekan. Ya'ni mas'ala so'rashlik uchun rasulullohning ziyoratlari uchun bo'lsa, Masjid Nabaviyga kelishar ekan. Masjid Nabaviy zotan tashqarida hisoblangan, shahardan tashqarida. Hozir shaharni ichkarisida tutganga o'xshagani bilan asli shaharni tashqarisida bo'lgan.
boshqa masjidlar shaharni ichida bo'lgan. Ya'ni payg'ambar alayhisolamning masjidlarini atrofida yashaydigan o'sha masjidni o'zini qavmi bo'lmagan. Boshqa joydalar kelib payg'ambar alayhisolamdan savol so'ragani kelishib, kechasi tahajjud o'qib birga fazilat olib ketamiz deb kelgan odamlar bo'lgan, bu masjidni qavmi bo'lmagan. Bular shuni xohlaganki, payg'ambar alayhisolam shu bomdodda vaqti bo'lishi bilan bizga bomdodni o'qib bersalaru, ketsay deb o'tirgan odamlar bo'lgan. O'shanda payg'ambar alayhisolam hamisha bomdod namozini qorong'ida o'qib berganlar. On hazrat sallallohu alayhi vasallamning zamonalarida xotinlar ham jamoatga ishtirok etar ekan. Hatto o'sha qorong'ida bomdodni o'qiganliklari to'g'risidagi hadisni keltirgandan keyin sahobiy aytyaptilarki, ayollar o'zini yopinchiqlariga o'ranib ketardilar, matolariga o'ranib ketardilar, kamoli qorong'iligidan bomdodni o'qib bo'lgandan keyin qorong'iligidan u xotinlarni tanib bo'lmasdi degan ekanlar. Ayol ketishidan ayol kishiligini bilasiz, lekin bu Zaynab, bu Ruqayya deb turib otini aytib tanilmaysiz. Bilmaysiz. Oysha onamiz aytyaptilarki, demak ayollar ketayotgan vaqtida qorong'iligidan tanimasdilar. Demak shundan shu narsa ma'lum bo'ldiki, ayollarni masjidga kelib namoz o'qishlari ham payg'ambar alayhisolamning masjidlarini o'ziga xos bo'lgan. Man hadis zaxiralarini tekshirib boshqa masjidlarga ham xotinlar kelardiga dalil topilmaganman dedilar. Ya'ni Rasululloh alayhisolamni ziyorat qilish va u kishidan masala so'rashlik uchun faqat Masjid Nabaviyni o'ziga ayollar kelgan. Boshqa masjidlarda esa namozlar yoritib o'qilgan. Haligi muborak so'zlarni qancha yoritsalaring, ajr ko'p bo'ladi degan gapga binoan. Hatto Buxoriy sharifda bir hadis keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bomdod namozini o'qib bo'lganlaridan keyin bir kuni qibla o'zgargan ekan. Qibla kecha o'zgargan. Masjidda qibla tengida turganlarida qibla o'zgarib, ertasi kuni endi bomdod namozida ham qibla o'zgargan holatda Masjid Nabaviyda namoz o'qidilar va bu masjidda namoz o'qib bo'lgandan keyin bir sahobiy Masjidi Quboga boribdilar. Masjidi Qubo masalan 6-7 km joy bo'lsa, piyada boribdilar. Rasululloh alayhisolam bilan bomdodni o'qidilar. O'qigandan keyin Masjidi Quboga bordilar. Borsalar odamlar kechagi qiblaga qarab namoz o'qiyapti ekan. Namoz turishibdi ular. Bu kishi eshiklar qarasa, yo'q, odamlar qaqaqara o'qiyaptilar, Ka'baga o'zgardi, qibla bilmadilaringmi dedilar, odamlar namozda turib, keyin Ka'baga burilib oldilar. Bu kishi nimaga dalil qilyaptilar? Qarang dedilar, bomdodni o'qibdilar, payg'ambar alayhisalom bilan, Masjidi Quboga kelsalar, ular hali endi bomdod o'qiyapti ekan. Bir soat yurib kelgan 6 km joyga. Demak, ma'lum bo'ldiki, qorong'ida namoz o'qish Masjid Nabaviyga xos ekan. Chunki haligi aytilgandek bandani haqqi ham yetta qorong'ida o'qish taqozo qilib turdi, kechasi tahajjudga kelgan odamlar yetta bo'lardi. Ammo boshqa masjidlar yoritib o'qiragan, bunga Masjidi Quboda yoritib o'qiganliklari dalil bo'ladi debdilar. E'tiborlaringizga rahmat, salomat bo'linglar, Alloh rozi bo'lsin.